Aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullah. Oz, yaxşı mısınız, düzgün müsünüz? Elhamdülillah. Rahmet. Dost, Nöbbey. şu söz biz Moskva dedik, sizden namaz hakkında sorulmak istedim. Hop. Şu sizin son vakti bizde kirib bo'lyapti, lekin quyosh qizarib bot etgan bo'lyapti. Bugün biz quyosh botishini kutib, quyosh botgandan keyin kim o'qiyapti? Bu qaysi biriga nima qilishni bilmayapti, vaqt kelib qo'yganda quyosh turibdi. Ish yaptınız. Şu Bondot namazı ne? Müze vakti yerine koyduğunda yorul bu kol yaptı. Çünkü kanaka vakti okuş gereği şu. Bizde şuna böyle yaptığın futon diyen. Son dokunyamızdaki yarım saatten gün futon vakti yerine kol yaptı. Şunu vakti kara okusayım mı ki? Yok şu künge kara okusayım mı ki? De oylanıp çünkü biz künge kara okuyapız deyken. Şu doğru mu? Endi mana shunaqa savollarni ko'pchilik beryapti-da, lekin ko'pi vahm, ya'ni vahm degani ilmiy asosga suyanmagan gaplar. Quyosh botmay turibdi deydi, asli quyoshni ko'rmaysiz, quyoshning nurini ko'rib gapiryapti ko'pchilik. Quyosh botgan tarafga qarasangiz, qip-qizil bo'lib turadi, quyoshni ko'rmaysiz. To'g'rimi? Qizilligini ko'rasiz. Yo'q, quyoshni ham ko'ryapsiz-da. Quyosh ko'rib tursangiz o'qimaysiz, chunki quyosh botmasdan turib shom kirmaydi. Quyoshni o'zini ko'rib turgan odamga shom kirmagan bo'ladi. Lekin quyosh botgandan keyin uni quyoshni rangi qip qizil shafaqda qizillik turadi. U shomni kirgan vaqti shu o'zi. Quyosh mana shu yer bo'lsa, mana shu quyosh bo'lsa, misol uchun mana yumaloq narsani ko'rsataylik, yumaloq bo'lsa, mana shu quyosh bo'lsa, mana shu yerga botishi boshlasa botdi deydi astronomiyada. Shariatda botishi boshlasa emas, quyosh botib bo'lsa, mana kirib ketdi. Mana bu tomondan ko'rsatsa, mana quyoshi bo'lsa, mana botishi boshladi. Lekin shom kirmadi hali. Asr vaqti turibdi, yarim turibdi asr vaqtini. Endi botdi, botdik, botdi mana. Botgan zoti bo'ldi. Bizni ko'zimizga quyosh ko'rinmayapti, quyoshning nuri ko'rinyapti, shafaq. Bunda shom vaqti shu, kirdi shu. Shafaqda qizillik yo'qolsa shom vaqti chiqadi bitta qavliga ko'ra. Hanafiylarda qizillik yo'qolgandan keyin shafaqda oqlik paydo bo'ladi. Oq sut rangiga o'xshagan quyosh botishda qizillik yo'qolgandan keyin oqlik paydo bo'ladi. O'sha oqlik ham shomni vaqti. Oqlik yo'qolsa keyin xufton kiradi. Vaqti shunaqa. Endi belgilangan joylarda ba'zi o'rinlar tog'lik regionlar bo'ladi. Ba'zan masalan shunaqa vaziyatlar bor. Siz aeroportda turibsiz. Hali asrdan keyin quyosh botmasdan oldin samolyotga chiqdingiz. Samolyot uchdi. Quyosh botadigan tarafga qarab uchyapti. Nima bo'ladi? Quyosh botmaydi sizni ko'zingizda. Siz ocha olmaysiz ro'zangizni. Yoki shom kirmaydi hali. Ketaverasiz. Bu vaqt bunga o'xshagan hodisalar sizni o'zingizga ko'ra bo'ladi. Hech qachon quyoshni ko'rmasdan turib quyosh botmadi demaslik kerak. Men juda ko'p bunaqa savollarni oxir oqibatini surishtirib ko'rdim. Deyarli 99% odam quyoshni qizilligini ko'rib, ya'ni quyoshni o'zini ko'rmaydi, barkashni ko'rmaydi. Quyoshni qizilligini ko'rib quyosh botmagan deydi. Bu to'g'ri emas. Agar quyoshni o'zini ko'rgan bo'lsangiz, demak u hali shom kirmagan. Tushunarliga? Albatta bunda quyoshga qaraladi. Soatlar, boshqalar unga belgi sifatida ko'rsatib qo'yilgan. Bomdod subuh sodiq bilan boshlanadi. Subuh sodiq degani qop qorong'i quyosh chiqar tarafda sutga o'xshagan oqlik paydo bo'ladi. O'sha oqlik o'zi subhi kozib bor. Tahajjud paytida bir ko'zga ko'rinib, u tuyani dumiga o'xshagan ko'rinadi. U yo'qolgandan keyin orqasidan subhi sodiq bo'ladi. Undan keyin endi oqarib, keyin quyosh chiqadi. Quyosh chiqqunga qadar bomdod vaqt. Xufton o'sha shafaqda oqlik yo'qolishi bilan xufton kiradi. To bomdodgacha o'qilaveradi. Asr vaqti insonni o'zining asl soyasidan tashqari soya ikki barobar bo'lganda kiradi Abu Hanifaning
rahimahullah'ın içtihatları da, iki de şagirdinin içtihatı da, Abu Yusuf'un içtihatları, hem kuvvetli, bir beraber bugün de kiredi. Şehir caylarında elbette cemaatke karab okuyan afzal, lekin musafir yurdu yürgen insanlar, bana şu vaxtlarını, itibarını alış gerek. Saat eğer elde yetken bu ise, kuyoshga qarab o'qila beradi. Kuyosh botmasdan turib shom kirdi degan bo'lsa, kirmagan u. Kuyosh o'zini barkasini ko'rgan bo'lsangiz, hali shom kirmagan bo'ladi. Tushunarlimi?